Zamonaviy va tejamkor uskunalar xarj jihatdan aholi uchun qulay. Ularni amaliyotga tatbiq etish o'z navbatida aholi daromadini oshirib, eng muhim isrofgarchilikning oldini oladi. Energiya resurslari, xususan tabiiy gazni tejab ishlatish, undan oqilona foydalanish oilamiz iqtisodi uchun har tomonlama foyda keltiradi. Qolaversa, bu orqali jamiyatning iqtisodiy taraqqiyotini ta'minlashda har bir iste'molchi o'zining munosib hissasini qo'shgan bo'ladi. Davlatimiz rahbarining 2019-yil 22-avgustda qabul qilingan iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning energiya samaradorligini oshirish, energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirishning tezkor chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash, tabiiy gaz ta'minotida tejamkorlikka erishish masalasiga soha xodimlari tomonidan alohida e'tibor qaratilgan. Xususan, hudud gaz Navoiy gaz ta'minoti filiali va uning hududiy bo'limlari tomonidan viloyatimizdagi aholi xonadonlariga o'rnatilgan ma'nan eskirgan hamda ko'p gaz sarflaydigan gaz garelkali qurilmalarni energiya tejamkor qurilmalarga almashtirish borasida targ'ibot tadbirlari va amaliy ishlar olib borilmoqda. Xususan, joriy yilning o'tgan yarim yilligida aholi iste'molchilari xonadonlaridagi eskirgan hamda ko'p gaz sarflaydigan 2233 ta gaz garelkalari energiya tejamkor qurilmalarga almashtirildi. Ulgurji iste'molchilardagi 307 ta ko'p gaz sarflaydigan qurilmalar ham olinib, o'rniga tejamkor uskunalar o'rnatildi. Natijada 6 oyda o'rtacha 672 ming metr kubdan ortiq gaz iqtisod qilingan. Ya'ni aholi iste'molchilardagi tejamkor uskunalar evaziga 434.01 ming metr kub ulgurjilar o'rnatgan zamonaviy garelkalar hisobiga 238.07 ming metr kub tabiiy yoqilg'i tejalishiga erishilgan. Bugungi kunda viloyat bo'yicha gaz qurilmalarini texnik ko'rikdan o'tkazish uchun kuz-qish mavsumiga gaz qurilmalarini tayyorlash maqsadida ishchi xodimlarimiz tomonidan bir qancha ishlar amalga oshirilyapti. Gaz qurilmalarini gaz yondirgichlarini zamonaviy energiya tejamkor gaz yondirgichlarga almashtirish bo'yicha davlat tashkilotlari, ulgurji tashkilotlarimiz hamda aholi iste'molchilarimizga targ'ibot, tashviqot ishlari amalga oshirib borilyapti. Energiya tejamkor garelkalarning afzallik tomoni shundaki, bu birinchi navbatda xavfsiz gazni iqtisod qiladi. Bugungi kunda masalan o'sha qurilgan energiya tejamkor garelkalarimiz hisobidan 2540 dona energiya tejamkor garelka o'rnatilgan, shuning hisobiga 6672 ming metr kub gaz iqtisod qilib qolingan. Ishlatish juda oson. Gaz o'chib qolgan taqdirda ham o'zi avtomatik ravishda yoqib o'chirish xususiyatiga ega. Ikki xil ko'rinishda hozir ishlab chiqarilyapti. Bularni texnik ko'rikdan o'tkazish tartibi yilida bir marta texnik ko'rik o'tkaziladi, xodimlarimiz tomonidan 3 marta profilaktik tadbirlar o'tkaziladi. Hududlar kesimida oladigan bo'lsak, joriy yilning yarim yilligida aholi iste'molchilari xonadonlarida eng ko'p tejamkor garelka Karmana tumanida o'rnatilgan. Ya'ni tumanda aholi iste'molchilari foydalanadigan 2148 ta nostandart uskunalar tejamkor uskunalarga almashtirildi. Hisobot davrida hududda faoliyat yuritadigan ulgurji iste'molchilarning 61 tasi ham ma'nan eskirgan uskunalarni olib o'rniga zamonaviy garelkalar o'rnatgan. Xususan, tumandagi mazkur nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotidagi qozonxonaga joriy yil boshida zamonaviy gaz uskunasi o'rnatildi. Hech fursat o'tmay uning samaradorligi bilina boshladi. Bog'chamizda 120 o'rinli tarbiyalanuvchi bolalar bor. Mana shu 1-fevraldan boshlab shu tashkilotni ishlatishdi. Yo'lga qo'ydim. Ishlarimiz yaxshi, xudoga shukr. Avval mana shu isitish qozonlarimizda eski usulda edi. Hozirgi mana yangi usullarga o'tdik. Mana hozir yangi garelkalar keldi, aqlli garelkalar. Afzalligi katyolimiz isib ketadigan bo'lsa, o'zini normasiga tushib, yana gazni kamaytiradi, ekonom qiladi. Liniyada gaz bo'lmay qoladigan bo'lsa, ana o'zi avtomatikki o'chiradi. Mana hozirgi men endi aqlli garelka deyman-da buni. Mana o'zingiz boshqarmasangiz ham, mana shu qo'yib qo'yasiz temperaturaga, shu temperaturadan agar ko'tarilib ketsa, o'zi avtomatikki kamaytiradi, sekin shu normaga tushiradi. 70 bo'lsa 70, 80 bo'lsa 80. Mana shu hisobidan mana o'zimda cho'ntagimga foyda bo'lyapti. Hududdagi 15-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi 1985-yilda qurilgan. Ob-havo haroratining pasayishi o'z navbatida sinfxonalarni isitish bilan bog'liq muammoni keltirib chiqarar edi. Maskan qozonxonasiga zamonaviy energiya tejamkor uskuna o'rnatilgandan so'ng bu masala o'z yechimini topdi. Maktabda isitish tizimi maktab hududidan tashqarida o'rnatilgan edi. Muammolar keltirib chiqargan edi. Mana 2020-yil noyabr oyidan boshlab mana shu tejamkor isitish tizimi o'rnatib berildi bizga. Mana shu isitish tizimidan juda ham
minnatdormiz chunki haqiqatan ham gaz natijaydi. Sinf xonalarimiz o'zi 624 o'rinli, o'quvchilarimiz juda ham ko'p. 800-900 nafar o'quvchi o'qiydi. Sinf xonalarimizda isitish tizimi oldin yaxshi emas edi. Haqiqatan ham sovuqda o'tiraydi o'quvchilar ust kiyimlar bilan o'tiraydi. Hozirda esa shu muammodan qutuldik. Aynan shu tejamkor gaz uskunasini qurib bergandan keyin o'quvchilarimiz issiqxona xonalarda o'tirib o'qishlari uchun yaxshi sharoitlar yaratib berildi. Muhimi gaz iqtisod qilinyapti, elektr toki iqtisod qilinyapti. Mana shu narsalar bizga juda ham qulaylik yaratib berdi. 2 mavsumdan beri bemalol foydalanamiz, hech qanaqa bizga yomonlik tarafini sezganimiz yo'q. Xavfsiz. Mazkur uskuna yoqilg'i sarfini yuqori aniqlik bilan o'lchab, real vaqt rejimida ma'lumotlarni uzatadi. Shuning uchun ham hozirda iste'molchilar nazarida sarf qilingan tabiiy gaz hisob kitobi oldingiga qaraganda farq qiladi. Bu o'z navbatida gazni tejash bilan bir qatorda iste'molchi uchun chiqim kamayishini ham ta'minlaydi. Karmana tumani Ziyokor mahallasida istiqomat qiluvchi mana bu xonadon egalari ham bu amaliyotni o'z tajribasida kuzatishmoqda. Biz shuni afzalligini bilganimiz uchun boshdan u oldingi hovlilarimizga qo'yaydik. Aytganda emasdi. Hozir munoqa chiqqandan keyin shuni qo'ydik. Shundan bo'lsa uylab yo'q. Bir joyga ketamizmi, kelamizmi? O'zi yonib, o'zi o'chadi. Afzalligini bilganimiz uchun shuni oldik. Hozir ham tejamkor, ham sharoiti yaxshi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Gazchilarimiz vaqtiga keladi, ko'rib nazorat qiladi. Bular bor uchun bizaga uylab yo'q. Stolim bilan bir keladi. Ko'rib ketdi mana shu kamchiliklarni bizaga aytadilar, biz shuni bartaraf qilamiz. Oldingiga nisbatan shu ma'qul bo'lgan uchun shuni o'rnatib, o'zi foydalanayotganmiz bola chaqamiz bilan. Albatta, iqtisod qilingan zangori yoqilg'i orqali energiya resurslariga ortib borayotgan talab ehtiyojining ta'minlanishining imkonini beradi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdagi isitish qozonining eski gaz garelkasini avtomatlashtirilgan turga almashtirilgani 50%gacha tabiiy gazni iqtisod qilish imkoniga ega ekan. Demak, tejamkor garelka o'rnatish uchun qilingan xarajat bir kuz qish mavsumining o'zida qoplanadi. Ayni vaqtda iste'molchilarga tabiiy gaz nazorati va hisobini yuritishning avtomatlashtirilgan tizimi loyihasini joriy etish va uning imkoniyatlari haqida tushuntirishlar ham olib borilmoqda. Karmana tumanida jami 33 mingga yaqin gazlashgan xonadonlar bor, 100% tabiiy gaz bilan gazlashgan. Xonadonlarda o'rnatilgan gaz jihozlarini yilida bir marta texnik ko'rikdan o'tkazish uchun bo'limimizda 30 ta chilangir bilan xizmat ko'rsatamiz, reja grafik asosida. Texnik ko'rikdan o'tkazish jarayonida iste'molchilarimizga tejamkor garelkalar, gazdan to'g'ri foydalanish haqida tushunchalar berib o'tiladi. Energiya tejamkor garelkalar o'rnatgandan keyin tabiiy gazning tejalishi o'tgan yilga nisbatan 20% tashkil qiladi. Bu juda ham katta ko'rsatkich, chunki tumanimiz yil davomida katta hajmda gaz oladi. Hozir tumanimizda 100% mana shu aqlli shotchiklar o'rnatib bo'lindi. Energiya tejamkor garelkalar bo'yicha aholiga tushuncha berib borilibdi. Yil yakuniga qadar qancha ko'p garelkalarni agar almashtirib ulgursak, biz yanada gaz tejab qolgan bo'lamiz. Karmana tumanidagi mana shu ishlab chiqarish korxonalariga ham mana energiya tejamkor garelkalar o'rnatish bo'yicha targ'ibot ishlari olib boribdi. Bu esa o'z navbatda o'z samarasini beryapti. Ham gazdan oqilona foydalanish, ham atrof muhitni zaharlanishini oldini olishga ham katta yordam beryapti. Bundan tashqari soha xodimlari iste'molchilarning murojaatlari asosida gaz jihozlarining texnik sozligini tekshirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratishgan. Hozirda viloyatda aholi va ulgurji iste'molchilar jami 185707 ta gaz jihozidan foydalanmoqda. Uskunalarning xavfsizligi uchun hudud gaz Navoiy gaz ta'minoti filialining servis xizmatini rivojlantirish bo'limi tuman va shaharlardagi chilangarlari mas'ul etib belgilangan. Soha xodimlari tomonidan joriy yilning o'tgan 2 choragi davomida aholi iste'molchilarning ko'p qavatli uylarda yashovchilari foydalanadigan 29873 ta hovli xonadonlarida yashaydiganlarning 82179 ta gaz jihozi texnik ko'rikdan o'tkazilgan. Shuningdek, 1519 ta ulgurji iste'molchilarning gaz uskunalari ham nazoratdan o'tkazilib, xavfsizligi ta'minlangan. Bir so'z bilan aytganda, joriy yilning yarim yilligida 113571 ta gaz jihozi texnik ko'rikdan o'tkazildi. Bizani mahallamiz to'liq gaz bilan ta'minlangan. Gaz xodimlari kelib doim gaz nazorat qilib turishadi. Xavfsizlik bo'yicha, gazda muammolar bo'yicha biz qiynalmaymiz. Qishda ham, kunlarni issiq vaqtida ham gazdan muammo yo'q. Gazchilar xodimlaridan biz juda ham xursandmiz. Albatta, ayni vaqtda sohada amalga oshirilayotgan bu kabi islohotlar tabiiy boyliklarni tejash barobarida eng muhimi aholining is gazi bilan zaharlanishining oldini oladi. Mol-mulkining xavfsizligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.